ايه هرميلا تولميلا بار مسلات زوم مسلات انش مسلات يعشق والدي لما فيديو ما بوش اشتنا والدي عزقنا وقت يلا نولا من سلات عم بتلت ماس ماكسيما اللي بعد يعشق غلب كل فوت ليس لدينا اميد تمان ما برينش ريكلاما صوتنا يعني او تبي دينا بتو كام زمان دا ريكلاما صوت والدي لا سلات عم بتلت ماس خبقوا لما ماكسيما اللي بعد يعشق غلب كل فوت ليس لما انا كان هلارم ريستر بيك ابي زاني ده بولاد على بات كان هلارة شنو اوت بترو بات بيسك بوسو قمر وقت جانب بوسو بويس ايلا ينجي چقوت كن ويدرن هبر دو بوب ترسل بو كامز ليتس بلاي كان هلار باركا تليفون دا وين ايلا خاما تليفون دا وين ايلا وين ايلا وين ايلا كول اوف ديوتي موبايل ماينكرافت اين اصلا يوش لارم زيوخ ترا دي يعني يانا نما ببجي موبايل كي مانا بويو ايلا فال جايست تليفون ويرسياس har xil o'yinlarni o'ynar ekanlar. Keyin yana bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Ukamiz aytib ogohlantirib qo'ydilar shu narsani. O'zlariga komanda to'playaptilar, Otabek ukamiz. Ya'ni videoga yordam beradigan birga kollektiv kerak. Xuddi men Doniyor Beyst akamlar bilan birga ishlagandek, xuddi Otabek ukamizga ham kollektiv kerak, ya'ni qo'llab-quvvatlab birga ishlaydigan. Ukalar, men sizlarga ishonaman, 500 600 ta like bosadigan chin muxlislarimiz bor. O'tirib maksimalni poddershka qilib, oxirgi qo'ygan videosiga like bosib, kommentariyaga tushib amakidan salom yoki omad kanalga deb turib qo'ysanglar sizlardan xursand bo'laman. Akalar ketdik, qani endi videoni tomosha qilamiz. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz GTA skill test bo'ladi. Bugun biz bilan birga o'z YouTube family a'zolari. Bugun biz bilan Zuba Zufar ukamiz, Game Prequel Dobron va Islom Savage biladiganlar bo'lsa yozib qoldiringlar. Ajoyib ovoz egasi. Salomlashib qo'yinglar. Hello YouTube. Hello. Yes, assalomu alaykum. Nima gapda? Bizani keyin tomosha qilib turibdi Abror degan ukamiz, kira olmay qoldi, lojini topa olmadi. Nazat qaytamiz, Nazat, Nazat. Skill testi biladiganlar bormi? Qani like'larni bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariy do'stlaringizga bildirib qoldiringlar. Bundan oldin bitta karta o'ynadik do'stlar. Men, Doniyor, Abboza va Gipu, короче, to'rtalamiz o'ynadik. To'g'risi, video chotki bo'ldi, olindi, juda qiynaldik skill testdan o'tguncha. Keyin nima desanglar, montajga qo'yadigan vaqtim qarasam, o'zimni ovozimni yozilmay qoldi. Ya'ni ovoz yozadigan dasturimni mana eshitgan bo'lsanglar, anaqada klaviaturam shaqar-shaqar eshitilgan. Voy, tochna mana shu yerga tushish kerak, rul bekor bosib yubordinglar, men ham e'tibor bilan gaz beramanman. Gaz berib Rona platforma ustiga tushish kerak. O'shani o'zgartirganimda qaramanman, ovozim juda past bo'lib qolgan ekan, yozilmay qolgan o'zimni ovozim. Feni bosib tursanglar qaytadan respawn bo'lasizlar. F'ni bosib tura. Feni. O, men keldim. Faqat mashina tanlab qo'ymanglar. Kim mashina tanlab qo'ydi, o'zi tortilmasin. Kim mana shu, meni kutib turinglar dedim o'ylaysizlarga. Islomjon sizmi deyman. Da. Shoshilmang, shoshilmang. Joyingizda turing endi. Qani qolganlar kelyapsan endi. Qolganlar kutaylik. Bu jamoaviy o'yin, jamoaviy. Voy, kim yonboshga uchib ketyapti, qara. Voy, keke Dorun. Dorun gaz bilan kelgan, gaz bilan. Gazni bosib kelaver. Gazni bosib kelaver. To'g'ri rulni burma, to'g'ri sakrab ket, to'g'ri. Bu ma qanaqa deb jinni mashina chiqqan. Ha, Islom kutib turing, mana men bu tarafga keling, mana yonimga jinni mashina deb. Voy, yana qolishdan oldin o'ylab qolgan. Yo'q, mana kel, kel, anaqa kel, shoshilma, shoshilma, mana shu yerda turib tur. Zufar uka. Qani gipu raq kelsin endi. Uy, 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 bir kelishini qaraylar. Tushib ketsang qani. Ovelar raq sharbanda. Taksis o'ng tomondagi mashinani oldingizmi Islom? Da, da. Sal xato qildingiz shuni endi iloji yo'q. Bularga ham o'ng tomondagi mashinani oldirsak osonroq bo'ladi. Men chap tarafda olaman bir o'zim. Yaxshi, qaranglar. O'ng tarafda olasizlar, yo'q, chap taraf qiyinda, siz ustingizga tushishim kerak men. Shunaqa qilib o'tmasanglar, o'ng tarafda olinglar Zufar, anaqa. Gipu o'ng tarafda. Siz mani ustingizga tushib olishim kerak emas, Islom. O'ta olamikan siz? Qarang, mana bu yerga orqangiz bilan turing, men ustingizga chiqib olaman. Menga tushungan bo'lsangiz agar. Shunday shekilli, Islom. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Tak. Qani? Orqa bilan keling, chiroyli bo'lib. Yo, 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 muqa. Orqa bilan. Voy, Islom. Ha, gipu, ha, gipu, davay, gipuga o'tirdim. Sekin-sekin, gipu, sekin-sekin, ha. Qani qayda, sekin-sekin. Gazot, ana yerdan o'ta olamizmi? O'ta olasam, gipu. Shuru olasan, mana bu yer yo'l yomonda. To'xtanglar, ana xalal bermanglar. Ketdim.
Easy de mana bu zaman borma easy ha easy. Gepi ishonaman senga. Gap yo'q sekin shoshilma. Orqaga olsan bo'ladi shoshilma. Orqaroq ol orqaroq shoshilma. Mana qarada mana. Voy oldi bilan anaqa bir olsang bo'ladi. Men shuning uchun mashina olishga shoshilmanglar dedim. Mototsikl kimdir qilib olsa men o'zim bu bilan o'tib berardim-da. Do'stlar men hozir shu turib mototsikl bilan o'zim shundoq ham o'tsam bo'ladi, lekin qonun qoidasi bo'yicha mana shunday o'tish kerak. Shuning uchun mashina olishga shoshilmanglar. Zuba bitta deganda kalla tashladi. Keda o'rin qaytadi. Easy ekan, vasshe easy. Ha, olding Islom easy bo'lsa. Ne pachustvuy vasshe. Ha, keling Islom to'xtang, ona Naryoga borib vertolyot topib qo'ymang faqat shoshilib. Men o'tib oldim, mushiki. Ha, shu o'tib qanaqa qilmang, vertolyot topib qo'ymang, shoshilmang, o'sha yerda kutib turing. Ha, aka, oldiga gazni tirab bosib tursangiz nima bo'lar? Ha, chiqib ketadi-da mana bu yerda. Yo, sen hozir mana shu narsa qilmadim, sen o'zing raqli qilding hozir. Davraman. Ya vabshe bundan o'tish easy, hozir o'zim o'tib tashladim hozir birinchi test qilib. Do'stlar shunaqa alam qilyapti, bundan oldingi video shunaqa zo'r bo'lgan edi, bundan zo'r bo'ladi, ishonaman. Raqli qilib. Ha, men o'tdim. Gap yo'q. Bu vabshe oson bu hali. Easy, deb pachustvuy, pacan. Sizda mashinangiz katta ekan-da, aka. Da. Voy, mashina bir xil hammada, mashina bir xil hammada. To'g'ri. Day, yaxshi, doğru. Xarosh, yana bitta. Sizga ishonamiz, doğru. Davron, qanday bu joylarga erishdi desanglar, bu video karta oldi va beshta akam bunga boynaki va'da qilgan. Qara, to'xtanglar, sizlar endi mana shu mana bu chap taraf bor-ku. Chap taraf bilan buni yurib chiqib ketishlaringiz kerak tepaga. Tushundinglar mana platformaga. Osmonlar master class. Ha, mana anaqa Davron uravermanglar, Davron shoshilmasan. Ha, yo'q. Sal tezroq skors kerak. Ha, o'tib ketsangiz bo'ladi. U juda tez. Sal gazovat berib teparoq bo'lib olsa bo'ldi. O'tdingiz. Bo'ldi. Qara endi, keyin sen menga nima qilishing kerak, Davron? Davron, orqa bilan haydashing kerak, men platformada chiqib ketishim kerak. To'g'ri haydachi nima bo'lar ekan? To'g'ri haydachi men gazovat berib chiqib keta olamanmi? Yo'q. Tushib ketasan, tushib ketaman-a? Ha, tushib ketasan. Orqa bilanmi bo'lmasa? Orqa bilan kechi? Sekinroq, Davron, sekinroq, sekin gazovat. Vertolyot topib qo'ydim. Anicho. Shoshilmaydi o'zim shuning uchun. Qani Davron. Birinchi bu do'stlar, umuman podyom spusk hech narsa o'ynamagan face to face birinchisi. Davron unaqa emas. Orqachalar yurib chiqib keta olmaysiz. Qani. Ozgina qoldi. To'xtang, bo'ldi. Spike o'ynas. Bo'ldi. Voy, chiqib ketasiz. Ha, bo'ldi, bunaqasiga chiqaman endi. Iloj yo'q do'stlar endi. Bular professional emas, shuning uchun imkon yo'q, shunday qilib oddiygina o'tamiz. Gap yo'q. Tak, endi vertolyot olib, vertolyot bilan anaqa. Qaranglar, tak, qaysi mashina edi? O'ng taraf emas. Chap. Tak, hozir bilan. O'ng tarafni olinglar, o'ng tarafni. Bir kishi menga chap tarafni olib bersin deb o'zim olib qo'ydim. Endi qancha? Ana oldingi, oldingi yurmayapti mani. Ha? Anaqa 8 namlok bilan boshqarasiz. Do'stlar, ko'rdinglar, qanaqa raqli qing. Kim mana bu? Hozir jinnicha yurgan. Davron nima qilyapsan? O'sha yerda yana orqang bilan turasan, men minib olaman senga. Do'stlar, Davronni maksimalni tekshiramiz. Kim o'ng tarafda oldi? O'ng tarafda olib turib, bu tarafdan o'tib ketsanglar ham bo'ladi. Davron olib turasan mana shu yerdan meni. Qilolmayapman-ku. Shoshilmish. Islom tursin, bo'ldi, qoch. Davron, to'xta, Islom qo'ysin-chi, Islomga o'taman. Sen o'zing o'tib ketaver. Islomni ko'ramiz qani. Ko'rasan, burum qanaqa qiyin. Islom tekst. Bo'ldi, Islom, bo'ldi. Bo'ldi, Islom, bo'ldi. Bo'ldi. Davron chiqdi. Voy, sal tezroq kelmasam bo'lmasa. Flash qoldi mashina. Yaxshi, o'tdim. Sekin gaz bering. Bo'ldi. Tekstroq. Yetishmadi. Yetishmadi. Bilaaa! Vay bilaaa! Voy bilaaa, uçup ketgan kim? Kim? Hakikaten özür var mı diyeyim? Uçup ketip meni ortamda çalas mı ki? Ha, uçup ketdim. Uçup ketdim neydi? Feni basıp dursan. Ya battan otuş alsana Islom. Heee, siz oynat o siz değil mi? Ben uzun bu maşından olamam durdum değil mi? Aklı kovanma bilmeyelim.
Vertolyotni boshqarmadim, sizlarga qarayman deb palakat anaqa bo'lib ketib qoldi. Checkpoint to'g'rimi? Davay, davay, bo'ldi. Ketdingiz. A o'sha gaz berib tursam ham sizga bo'lar ekan, o'zi chiqib ketmaydi-ku bu. Davay, bosing qani, bosing. O, yaxshi zuhar. Zuhar tekis o'tsang ham bo'ladi san. Qarang, Islom sizga men 10 son yo'lini o'rgataman. Qarang, Islom. W bilan seni bosib turib buksovat qilasiz-da, rulda bossangiz kut o'ynab bular, bilasizmi? Shundaysa mana manimcha. Yo, gaz bilan anaqani W bilan seni bosib turing ikkalasini bir vaqtda. Ha, buring keyin kutini buring, rulda bosib. Jon, yo, Islom. Meni bosib turing, Islom. O'zim olmadim deb mashinani. Alak, sakrang tushdan buraya meni yonimga chaqir. O'ta olaman, o'ta olaman, Davronjon, prosta qonun qoidasi bilan o'tmoqchiman. Mana, Islom, men sizga mana bunaqa narsa dedim. Bosib o'tirasiz-da, mana rulni bossangiz buriladi, ko'rasizmi? Menda burilmadi-da, mana katta mashina buriladi. Ko'ringchi, yo, buriladi, любой mashina buriladi. Burilmasligi mumkin emas. Esni bosmaymi, D ni bosmaymi, burilmaydi. Aka, rul, bitta rul bosish kerak. A ni, D ni bosish kerak. Uchala 3 ta knopkani birdan bosish kerak, tushunasizmi, Islom? Bo'lmayapti. A, yo'q-e. Haydan bo'ldi, buni ustidan buni o'tamiz, iloji yo'q. Bo'lmasa bo'lmadi ekan desin. O'zi o'tib keling endi. Sizlarga men uni qaytam kichkina mashina oldirsam bo'lar ekan. Fernando. Fernando. Uy. Ketdingiz. Yo'q. Yo'q. Ayo. Ana bo'ldi. Mana, mana. Qarosh, qarosh. Ketdi, bo'ldi. Ketdi. Normal zo'r. O, Islom kelishdi. Endi hozir botda nima qilasizlar endi? Men xohlaymanmi yo'q, mana bu tepasi turishim kerakman endi, Islom. Chunki men bu yerdan o'ta olmayman. Qanday tushundingiz? Olib o'tmasangiz iloj yo'q mana. Yo'q, voy. Nimadir qilib olib o'tishingiz kerak mana, Islom. Olib o'tish kerakmi, bo'ldi. Tak. Bo'ldi, gapingiz yo'q, ha? Bel tomon. Bo'lishi mumkin emas. Ichma. Ha, chiqit. O, xarosh. Men ko'taman, bo'lmas. Endi dorini san tiqil hozir endi halol berib. Davay, Islom. Я тебе верю, Islom. O, bittasini o'tdi, nice. Nice. Dalsi yurib olish kerak, faqat sekinroq gadovat bersangiz, undan ham yaxshi. Sekin chapdan. Endi kattaroq kurg olishingiz kerak, ko'rdim buni bir tushundingizmi? Ha, o'zi qanday qilsangiz ham. Voy, Islom, Islom. Davay, yo, chotke. Islom, faqat sekin tushamiz botdan endi. Islom, sekin. Islom, Islom. Davay. Foydasi yo'q, bera olmaysan. Foydasi yo'q. Vop. Ketdi boshqa yerga. Voy, bilay. Islom, buni reski gazavat qilmang, W ni sekinroq teping. Bo'ldi. To'xtash kerak-da, o'zi men to'g'rilab olib, iloji boricha. Chunki men anaqa g'alati turibdi-da meniki. Tushib ketadi palaka. Do'stlar, like azizligan video azob bo'ldi lekin. Bundan oldin o'z Davron bilan neri chiqib chiqdi o'zi. Bu dalishi davom etyapti endi. Davay, Islom o'sh optiz ham oshadi Islom. Bu Davron nima qildi? U Davron o'tib ketganini ko'rganlar bo'lsa like bosamiz. Yiqildingmi yo'qmi? Yo, yo, teks. Gap yo'q Islom. Nice, very good. Yo, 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 sekinroq gazavat. Yo, yo, sekinroq. Berlik istanch ketdi. Yo, berlik ketdim. Lyok ketak, hoy, dushevni. O'yro. Yana orqaga. Kattaroq urib kerakdi. Ha, yaxshi, chotki. Qani, butdan endi juda medlini tushunish kerak, Islom. Medlini. Medlini. Sizga ishonaman, Islom. Gaz tepmasan, takoy tormoz bilan. Bo'ldi. Sekin, ha, chotki. Do'stlar, men polni gaz berib turibman. Mana bular hozir mana oldimizda o'ynayapti hozir. Bir narsa bo'lsa hozir. Sekin, Islom tezlashib ketdi, Islom. Normal. O'zi azgina qoldi. Keyin orqangiz bilan borasiz, shundaysan? Bo'ldi. Ha, bo'ldi endi. Qoch tiqilmay turlaring endi, tiqilmay turlaring. Orqa bilan qanaqa burib olar ekan, ha? Qolasizmi shu ishda? Harakat qilaman. Na, harakat qiling, onsonu. Shunchasini eplagan. Qilib qoldingizmi? Na, sekin, orqa oldi qilib. Gap yo'q. Sabrdagi sariq oltin. Da. Orqa endi. Chotki.
Bu polni to'xtang endi. Ooo, siz o'zingiz oldingiz bilan ko'tarilib o'tib ketasiz bemalol endi. Islom. Moshin tez kel urasiz anaqa. Platformaga men o'ylashim atsikim. Kichkina. Islom shu joyga qora qilib qo'shib qo'yardim, montajda erinamaligi charchadim. O'zini Islom men uchun anaqa qildi, fido. O'zingiz bemalol kelsangiz kerak endi. Ashe, do'stlar mana qonuniy o'tamiz. Buni oldin kishidan o'tdi. Easy easy tamam tamam. O'zim ham sekin o'tishim kerak. Ha, shu shu obligatsiya farq yo'q. Men shu narsa sizga anaqa qilmayman. Prosta men menga men bilan bo'lganingizda yana ham anaqa ehtiyotkor bo'lishingiz kerak. Masalan, uy, yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Islom, qiyin bo'ldim. Yo'q, normal. Amror qanaqa ekan? Bo'lgan edi, o'ta olamidi, Amror? Easy. Voy. Hadi bo'ylar edi videolarni ko'rib boru. Voy. Ko'ramiding, ha, ko'ramiding. Bu hali bu bu 10 sonlari bu, 10 sonlari shunaqa qiyinlari bor. Yo'q. Ashe. Ya unaqa emas, sekin ana qilsangiz bo'ladi. Sal orqadan, sarv platformadan gaz qilib kelsangiz o'tib ketadi. Ha, bo'ldi, chiqdingiz. U meni yuzib tashlamang yana. Olay mashinani. Unaqa ovoz yo'qotlaysiz. Tak, endi pastga tushishimiz kerak biz. Ketdi. Yuhu! Mazza. Endi mana bu yerdan 5 bilan oldini ko'tarib o'tib ketasizlar. Qarang endi, anaqa Islom shoshilmaysiz. Endi men kamaz olib ustimga yordaman endi sizga. Ma betta salom. Yo yo chapga chapga shush. Voy bla, doron sekin desam. A bo'pti, kamazlar oladi-yu bir kishi. Ha, men o'zim obligatsiyani olaman kamazni. Sen ishing bo'lmasa Islomni ustimga yordam. Ha, tanaqil. Tak, Islom siz ma bet keting, ma bu yo'l bilan, ma bu yo'l bilan keting Islom. Bo'ldi. Men ham olishim kerak ekan bu checkpoint bor. Ma bet. Ya, xato. Voy, nimani raqli qildim? Bu senga endi, gapu. Ya bu oto bos bota olsan, mana mana anaqagacha olib borsang bo'ldi. Вообще, do'stlar, turishinglar juda charchadim. Вообще charchadim. Qani Zufar, qani san sen? Bo'ldi, 10 so'm mana tepaga olib borib qo'ysang bo'ldi tepagacha. Ketral bilan oldirib ko'tarasiz. Ey, sen. Ketral, ha, 5 5 bilan. Qani u, ha, Zufar, ha, o'ta. Sal tezlashib ket. Ya, anaqa qilsang, menimcha. Ya, probelni bosib o'tiring, probelni bosib o'tiring. Islom, probelni bosib o'tiring. Ha. Haydo, haydo, Doron, siljimaydi. Ketdi. Polni bosiyu gazdi. Ha, 10 so'm ekan bu, 10 so'm. Biz ham hozir mashina olamiz, deb hozir. Ha, ketdi. Ketdi. Zufar qop ketdi. Ya, hozir aytaman. Zufarjon, keling. Zufar kelganda kamaz login anaqa nima? Ey, nimani olsang ham farqi yo'q, o'ta olasan bu yerda. Nima bu? Ketraldi bosing, ketraldi, ketraldi. 5 5 bosing, anu. 5 5 mi? Kontrol faqat sal tezroq tik orqa bor. Men tarafga keling, men tarafga keling, aytasiz nima bor. Ha, yo'l yo'q ekan bu o'tadigan. Bular endi do'stlar anaqa, endi bulardan yordam so'radim, to'g'risi Doron, ey Doron deb, Doniyor, anaqa Abbos. Chat-chat bo'lib, bulardan iltimos qildim. Tumshug'ingni tira berib turgan, tumshug'ingni. Ana yo'l kiradigan joy bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Zufar qayda Doronning orqasidan? Zufar, Doronni ko'rasizmi? Zufar, oldingni ko'tarmasang foydasi yo'q, o'ta olmaysan, tekis kelib. Mana mashinadan keyin. Ke bo'ldi. Kamazlar. Oqlaganingni ol garotchi. Sizlarga farqi yo'q. Bot 10 tonda o'zi. Bundan keyin hozir qiyini borim deyman dalchan. Ketdi. Hammasini o'tamiz xulo qilas. Albatta, albatta. Voy, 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 nimalar qilyapman? Chapga ketamiz. Yo, payga ketdik. Ketdi. Hammani kifoq qoramaysan, qizim. Yo'q. Ya o'rinni farqi yo'q. Mana bu yerdachi, mana bu yerdachi qaranglar. Skorus olib turib uchib, devorga urilish kerak mana bu yerda uchib borib. Yo, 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 to'g'riga yo'l, yo'l to'g'riga, yo'l to'g'riga. Ha, yo'q. Ux, meniki bittada o'xshadi, men yo'lni bo'shatib turaman. To'xtanglar, shoshilmanglar. Otilib chiqmang, shu platformaga qolib ketishlar kerak. Tushundinglar, mana bu yerda. Tushundim, tushundim. Qani ularni kuzatamiz, do'stlar. Qani? Qani? Ux, gap yo'q, Doron, gap yo'q, Doron. Oqay. To'xta, men yo'l beraman senga. Uy! Gap yo'q, gap yo'q, Islom qoldi, Islom ham. Bitta anaqa qoldi endi. Chiqib anaqa qilib turinglar, yo'l beringlar. Turaman, tushib ketmaydi.
Ha, anaqa qoldi, Zufar kelsin. Davay, Zuba, Zuba, ishonamiz. Uf. Ya bu to anaqa. Davay, Zufar. Top chiqadi. Lekin keng unaqa ko'p emas, shart emas. Unaqa kerak emas вообще. O'zi bo'sti bor, o'zi uraveradi shunda ham. Da, da, da. Qani? Qani? Sekinlashadi. Ya bu burchakni poylayapti bu. Sentrni poylash kerak-da. Ha, belli, belli, belli. Uraq ketish shart emas, zo'r. Tushib ketasan, Davron, lekin qolsan, o'yin qolsin. Ya, gap yo, gap yo. Yordam qildi, Davron yordam qildi. Botiga tushib ketmalaring endi. Zufar sekin, sekin. Tak, botda nima edi? Botda ham ikkita mashina bor, adashmasam. Spoiler ko'tarilar ekan mashinani. Qaraylar, ikkita mashina. Bot anu esimda yo'q, qaysi biri qanaqa mashina to'g'risi. Voy, chap, ikki shonga, ikki chap, ikki shonga. Biza chapga. Ammo kim bilan biza chapga? Ha, biza. Sizlar kelang, o'nga qarab. Yoshlar o'nga, yoshlar o'nga. Bo'ldi. Yoshlar o'nga. Voy, Batmobil. Matis. Matis. Ey, o'g'li, Spark bu. Silana qanaq silana ha biz urib yorishimiz kerak silana ha bo'ldi mana shunda. Mana shu yerda to'g'ri tur Davron, to'g'ri voy tushib ketdim. Davron to'g'ri tur, mana shu checkpoint ko'ryapsan-ku? Yo. Checkpoint ko'ryapsanmi? To'g'rida turibdi. Ko'rasanmi? Da. Ana shu yerga. Yo. O'sha uchiga tur. Siz islom qochib turing. Bo'ldi. Bularni urib biz uchirib yoramiz. Islom yo'lini qochib turing. Yo, naborot sen joyingda tursang bo'ldi. Ye, biz uchib ketdik. Ayo'g'i, mana anaqa prozrachniy bo'lib. Voy, mashina olinib qoldi. Qadaringa la'nat. Islom endi o'shni siz qilishingiz kerak. Endi bosasiz. Ehtiyot bo'ling. Agar dalj uchib ketsangiz, fen bosib turing siz agar. Voy, nima bo'ldi ekan? Endi bosing, endi bosing, yitira beradi. Ha, endi bossa turbo beradi. Prozrachniydan ketmayapti-da, nimaga edi? Bo'ldi, xolos. Narroqga uchib ketdi yana bosib. Bo'l, Bular anaqani olish kerak ekanda, esimda yo'q, Batmobil. Hozir o'tib ko'rdim. Mana, do'stlar, ko'rdinglar maniki, mana prozrachniy bo'lib lippillab uchib qolganiga, Davronni ichidan o'tib ketib, o'zim uchib ketdim, garajchi. U keldi kimdir? Men qolib ketdim. Voy, Islom, siz nima qilib turing? Nafsini bosdim. Bosib turishingiz kerak edi, darsh uchib ketgan bo'lsangiz. Bo'ldi, loy bo'ldi. Voy, endi nima bo'ladi? Endi bilmadim, ketdik ikkalamiz, ketamiz endi bular. Sizlar yerdan tushib kelolmas ekansizlarmi? Yerdan tushguncha. Qara o'zing mo'ljallada, tak. Yerdan tush. Mana shu yerda o'zi manimcha anaqa o'zi. Finish bo'tdi o'zi. Yo'q. Finish. Tak, men o'ng tarafdan ketasiz, anaqa bo'linchi, mototsikl nima bo'lar? Ha, yo'q, men mashina bilan, siz mototsikl bilan ketamiz, deyman, polchaytsan, ketdik. O'zi finish o'zi. O'zi finish. Bu 10 son skill testi, bu yaxshi chotga o'tdi, gap yo'q, faqat batareyalar bo'ldi bizda. Qurbon qordik. Do'stlar, ko'rdinglar, lippillab turdi, anaqa emas, 10 son narsa edi u, men urib turib uchirib yorsak ularni. Prosta mashina lippillab qoldi. Ne anaqa prozrachniy bo'lib. Ichidan o'tib ketdim shunaqa. Qanday shunaqa bo'ldi, qo'yaveramiz. Bu komanda anaqa yo'q, g'alaba baribir. Ne. Chunki o'yin ham o'sha korporativniyda o'sha. Jamoa bo'lmasa o'tmaydi jamoa. Yap yo. Do'stlar, shu joyda bo'lmasa videomiz o'z yakuniga yetadi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariyada fikrlaringni qoldirib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmadi. Voy, mana kelibdi-ku. Abror kelibdi-ku. Davlat men keldim. Davron sanchi? Men keldim-da o'zi. Ha, sen kelib, o'sha 3-chi o'rindamisan? Ha, mana. Yo, Zufar orqaga, Zufar deb ko'rsatdim. Zufar orqaga, Zufar orqaga. Pastda yo'l bor ekan, chiqaring. Strelka turibdi-ku Zufar. Qayda Zufar? Ha, bo'ldi, o'sha uni to'xtatib yordam berdi, do'stlar. Videoda qatnashgan mana bu ham family a'zolariga kattakon rahmat aytamiz. Bizlar bilan birga Zubo Zufar bo'ldi, Game Prequel Davron, Savage Gaming Islom va Abror. Keyingi videoda ko'rishguncha. Sağ salomat bo'linglar. Xayr, sağ bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.